Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar, yaqinlarim. Mana xalatlarimiz judayam chiroyli. Маломерка, большемерка, har xil razmerda bor. M, L, XL, 2XL, 3XL, 4XL, 5XL gacha bor. 60 razmergacha borda. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. 450 mingdan xalatlarimiz hozir скидка da 10%dan 12 foizgacha tushirib beryapman. Ayrimlarini 380 mingdan qilib beryapman, ayrimlarini 400 ming so'mdan naqd pulga beryapman. Qarzga 450 ming so'mdan bir oyga beraman, ikki bo'lib berishga. Unda ксерокопия pasportingizni original olib kelasiz. Lekin hozir hamma tovarimiz скидка da, asosan xalatlarimiz. Endi anaqa 10-12% qo'ydim xalatlarga, 380 mingdan 400 ming so'mgacha beryapman naqd pulga. Lekin qolgan hamma tovarimiz, paltolar, plashlar, kurtkalar, hammasi 30%dan 40%gacha скидка, 30%dan 40%, 50%gacha скидка bor. Kelib ko'rib olaverasiz. Naqd pulga скидка, распродажа naqd pulga faqat. A bo'lib berishga, qarzga beraman, uni kelishgan holda. Shunga kelaverasizlar. Uyda savdo qilyapman. Iroda Jazlayn uyda, Turkiyaga ketgani yo'q, Turkiyaga borib kelyapman. Har doim tovarlarim zo'r bo'lgan. Yaqinda o'zi noyabrda borib kelgandim tovarga. Yana hozir tovarlarimiz ko'p, kelinglar, ko'rib olaverasizlar.